Sizdan layk bosib bering. Toza yotib beradi Odil. Harom. Dangasa jalab ekanda bu. Uni yotqizib qo'yib, hali u boshidan, hali bu boshidan tepasida aylanaman. Mana shunday qilib erkak yotish kerakda. Bu qora o'zi yotar ekan. Shuncha bunga klient bo'lmaydi-da. Bunaqa omga yotayotgan omga klient yo'q onasi sizga. Zerik odam zeriktirar ekansiz. Om bo'lsangiz ham, qiz bola bo'lsangiz ham. Chiqmaydi, ha? Erkakni yotqizib qo'yib, блядь, bo'ynidan bo'g'ib, tishlab, qasarlatib, Kimsiz? Ikkita, bitta. Ammo tishlab yopishni yaxshi ko'raman. Bolalar shart beraylik, Bundalab shart tashlashni yaxshi beraylik. ko'raman hamma joyini. Voy urdi. Voy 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 voy, okaxonim, rahmat. Kelinglar. Kel bu yoqqa. Endi bu yoqqa kellaring. Endi bu yoqqa kellaring. Hozir Bir yetkilaring. hozir siz o'ylamang. Eskayda sekadi. Balla. Akalar, Kim mani yaxshi Shartlar. ko'rsa yutib beradi. Kim onasini yaxshi ko'rsa layk bosadi. Voy, kim mani yaxshi ko'rsa gul tashiydi deydi, bu o'shandan bo'ldi. Kim mani yaxshi ko'rsa yutib beradi. Kim onasini yaxshi ko'rsa layk bosadi. Kim mani Po'pishasi kim mani sikmoqchi bo'lsa, men подарка tashlab yutib beradi asalim. Rosa zo'r qilib beraman men o'zim. O'rtalariga tom beraman. Kim mani po'pishini po'sillatmoqchi bo'lsa yutib beringlar. Oltita gul beringlar, gul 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 gul. Voy bila gul beringlar, 10 kishi, 10 kishi gul, 10 kishi gul. Iltimos, bitta. 4 ta gul, 4 ta gul, 4 ta gul. O'tdik. Yutib beringlar, qolib ketmaydi. Manda расчёт lashyapman hozir. 4 ta gul beringlar bo'ldi. Hammasini hisob kitob Xudoga shukr, qilamiz. o'tdik. Hammasini hisob kitob O'tdik, qilamiz. o'tdik. Xavotir olmanglar, qolib ketmaydi. 2 2. Ular uradi, polibon uradi u tomon. 5x bor. 5x bormi? Nozik, 5x bormi? 5x bormi? 5x bo'lsa qo'yib beringlar, iltimos, 5x Qo'yinglar, bo'lsa. 5x mana. O ana. Mana. Ular 5x. Onda ko'pirma qayish qilib salto otib bitta Bitta sikinglar, o'zlaring ko'rsatinglar. Kimdir o'zini menga ko'rsatsin, tentak bo'lib qolay, baqirib. Bor, uradi. Salto otib, Uradi. salto otib balla. Kim Ikki salto ikki. ota oladi? Kim salto ota oladi? Voy Bolalar? voy, o'tmadi. Uradi, uradi, uradi. Qahramonman, sevdiyor. Uradi, uradi, uradi. Qolgan yuzidan like, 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 like. Bitta bolalar salto otinglar. Kimdir salto otsin. Yana. Millat. Menga yo'qmi поцелуйчик? Rahmat. Yo'qmi hech? Bo'ladi. Musalsal og'adan boshqa odam yo'qmikan, ha, yutib beradigan? Musalsal og'amni Hamma bitta bitta yig'laymiz. Man shunaqa kichkina счёт ga o'tirganim uchun. 5 kisi yo'q. Ichini o'ynab beraman. Hamma yig'lasin. Yutolmaymizmi? Bolalar. O'zim. Uringda unaqa yozma. Hamma bitta bitta yig'laymiz. Akam, akam. Shartdan Akam! ketyapti, urib beringlar. 5 raunddan beri shart qilyapti. Uradi, o'tdan snayp qilishi mumkin. 5 raunddan beri yutyapti bolalar, yutib beringlar. Bironta odam bormi? Uyga narsa qolmadi. Sharlarim, hamma narsamni yetib tashladi mana. Po'pishini po'tilatyapti. Pashog'ini porsilatib beringlar Gel, gel, bolalar. Bitta 5x bormi? Oxirida yana 5x bormi? Nozik? Bo'lsa qo'yib beringlar bolalar. Ha, 30 sekundda bitta Yutib beringlar. qo'ying. 30 sekundda oxirida ular urib qo'ymasin. Boyida ekan 10 sekundda Ha, da, qo'yib. qo'yib beringlar bolalar. Odil akani hamma yomon ko'radi. Magazinchi G'aybulla, oyim, dadam, Ne G'aybulla, TikTokdagilar bu hamma yomon ko'radi. Odil aka sizni hamma yomon ko'radi. Bolalar. Bitta Agar salto snap qilib yutib ketaylik, Yo'qmi aka, shot 5x katta emas. yo'qmi hech kimda? 5x Qaysidir yo'q bola ekan. o'zini menga ko'rsatmoqchi bo'lsa, bolalar salto Shoti otib 4400, shoti. Bu nima? Voy, voy, Voy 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 naryoqda aytyapti. Ulan to'y shoti o'sha to'y shoti o'sha holatda turibdi. O'sha holat shoti. Ha. Yo'q, qani bizada ular odam yo'q. Sizga. Rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Pullaringlar ko'p, boyvachcha yigit bo'lib yuringlar. Topgan tutganinglarga Alloh baraka bersin. Odil, Ha. 10 marta olov tayinlatasa, man sani qo'tog'ingga osilaman bugun. Man rosa qo'toqdan chanqaganman. Bu yil hali hech kim bilan sikishganim yo'q. Rostdan, u o'sha o'tgan yili qolib ketdi. Ha? Qo'toq sho'rva bo'ladimi bugun? Sen menga o'ptirding-ku, sen ham o'pasan manikini. Bo'ldi. Odil aka, dummamni tishlab berasiz. G'ig' deb damiyon gir deb 3 marta, 10 marta g'ig' deb kelasiz. Sizlar Odilni ham chaqiringlar. Sizlar qilasizlar, Odil o'pib turadi asalim. Damiyon gir. Qo'toq debsizlar. Ikkinchi shart aytgan bo'lsa, Bo'lmagan, shunaqa bo'lsin bitta Odil avval ichsin bolalar sizni ham. ikkinchi shart ayting. Ikkinchi shartim ekran yalaysiz. O'zingiz bergansiz. Uchinchi shartim Yutolmayman man akalar. Ha, uchinchi shart. Televizorda oldiga turib, mana shuni ko'tingizga 40 marta urasiz tapichka bilan. Kap katta odam mana ahvolni. Odil aka sizdan pul ko'p ketdi. So'tim maydada og'riq keldi. Sizga man ham qarab turaring. Ha, ko'rasanlar. Maydalab bitganmiz san. Man ham yutaman u. Maydalab. Omchamizni qichitdingiz, endi faqat sizni sikamiz. Qo'tog'ingizni sest qilamiz bugun. Guchi opam ikkovimiz. Uch ikkisi chiqish kerak mana shu uch ikkisi chiqish kerak, besh ikkisi yo'q bizada. Uch ikki. Asalim, mehr bermasangiz bo'lmaydi bugun menga. Bugun menga mehr bersangiz, keyin man sizga mehr beraman o'zim. Onanib ketasiz. Uch ikki. Voy, bor ekan, bor ekan 5x. 5x bor ekan, iltimos ichga bitta kirib. Iltimos. Kiringlar, kiringlar, kiringlar. Voy, bitta chiqish kerak edi. Voy, 5x. Voy, Voy, urdi, urdi. Voy, Urdi 5x. yordam. Kiringlar, bolalar 5x. Ha, ha, ha. Ichiga, ichiga. Bitta oqish tiqing, bitta oqish tiqing. Usasan og'a rahmat. Aka Usasan. sal to'qib yubordingiz-da. Voy jalab urdi. Voy, jala o'tmadi nimagadir 5x ichiga. Urdi, urdi. Voy. Urdi, urdi, urdi. Layk, layk, layk. Ilkam rahmat, go'zalim. 2x kelyapti. Men qotyapmanmi nima? Ikki x kelyapti. Erkaklar qani? Shotimiz mayda bo'lgani uchun yaxshi shart bera olmaymiz-da. Erkaklar kattaroq shot qilib beringlar, yaxshi shartlardan o'ynaylik. Kip sudash kompaniyasida ishlayman man. Manga o'xshab teshik ekan u ham. Hech nima qilmaydi, teshiklarning shirin bo'ladi. Ikkita gul beringlar yana. Ikkita gul, gul, ikkita. Bitta, bitta, bitta gul beringlar pastga ham, yo mangami? Gul o'tinglar 5x mi? 5x bormi endi yana? Yana bitta gul. Xo'p, xo'p. Xo'p aka, xo'p. 5x bormi? Xo'p. 5x bo'lsa qo'yinglar iltimos. Bitta 5x bo'lsa qo'yinglar, va Moviy bitta. ko'zingizdan Totsam yo'q, moviy ko'z rahmat. Voy jalla 5x qo'yib. Voy yana ana 5x, ana, ana 5x. Endi ichiga пончик oqish tiqish kerak faqat. Uradi, uradi aka. Akalar ular katta uradi. O'qishdilar. Go 2x da, o'sa 2x da uraylik. Uradi, ani bola uradi top birdagi. Voy 4700 ga chiqdi. Angelcham Bitta kit kerak edi rahmat. bizga, bitta kit kerak. Yana bitta. Urdi, urdi. Va, va, va. Bitta oqish tiqish kerak, oqish Voy tiqish kerak. Jiji bola bitta oqish tiqish kerak. Jo, asalim, voy. Ikkinchi keldi. Yechilib yetib keldi. Voy voy jala. Yuztadan qo'yganlar like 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 like. Agar yutsa ular ham o'ldiradi mani, ular Yana ham shok 30 katta. Sekundda kerak. 30 sekundda, 30 sekund. Assalam olsin. Voy, men sizga jijilarni beraman. Mana mana shu emchagim siz uchun. Ayol kishi urib o'tiribdi, balla uyalmaymizmi? Shunchalikmi? Yutsa Voy, mana bu o'ldiradi. ayol kishi angelchi ham rahmat O'ldiradi katta. ikkalasi ham. Ayol boshi bilan aka. urib o'tiribdi. Bolalar, sizlar nima chiqmayapsizlar? Jijicha metyapman shu. Qanday o'tiribsizmi? O'ldiradi lekin shu raund yutsa Voy, ikkalasi ham erkaklar, shok. sizlar chiqinglar, uyalib ketyaptilar. Boshqasi yo'q-ku. Oxirida bizga bitta 5x kerak, oxirida 5x kerak. Нормально shart berdilar akam, yutamiz, значит. Tamom, tamom. Uraman, yutaman deyapti, yutib beraman deyapti. 100% yutamiz. Voy jala. 5x bo'lsa 30 sekundda qo'yinglar, bitta snayp qilinglar, balla nima buni? Anom jim o'tiribsizlar, chiqinglar. Usuzak shart qalay, birinchi shartim Gucci. Emingdan ana shu usuzakka shunday yirtib olasiz. Birinchi shart. Jijini ko'raylik. Jijini ko'raylik. Boshqa futbolkam kiyib yirib beraman, bu yaxshi deymanmi? Yo'q, ana shuni yirtasiz. Menga yoqyapti. Jijini uchini ko'rib emgimiz kelyapti. Unda emchagimni ochib ko'rsat, ya Odil, shuni yirtma, buchimi man bu deylikda, mana qara, putim bilan ketgan. Undoq taqiladigan. Aldama, aldama, bizni aldama. Yo rostdan bu mana mana tortsa chiqmaydi. Men popishim bilan taqaman-da. Keyin bundoq yotganimda bolalar o'zimda sekin surib qo'yib popishlarini yechimdoq yechim. Aldab sikmoqchi bo'lyapti meni bu. Voy, ana 5x, ana 5x, ana 5x, ana 5x. Jon sani bermanglar mani baribir. Bitta bermang, iltimos, bermang, bermang. Мужик lar kiringlar. Uni donator yechintir Gucci. 6600, 7000 ga chiqdi ular, 7000. Ha, ha. E, uryapti-ku u tomon. Voy, amigaska. Voy, uringlar balla, iltimos. U tomon Uradi, uryapti-ku. birinchi bola mani Nima qilamiz donator endi? uradi. 7,5 ming. Yo! Voy bila! Voy jalab. Muram, muram, jijicha metyam, hamma ish dovdaska metyam. Uni donator yechintir deyapti Gucci. Men o'zim sizga beraman. E, yechinadigan gap aytganlar yo'q. Voy bila shu. Nimaga yechintirmoqchisan mani? Man Odil. xohlayapman. Bila. O'nta qo'tog'ingga, o'nta qo'tog'ingga olov tayinlaysan, shimingni yirtib tashlaysan, to'nqayasan naryoqqa borib. Shundan yirtib tashlaysan shimingni. Odil aka, Ha. Ayting nozik shartingizni. Hozir sen orqangdagi devorga ammi rasmini chizasan, tegi Gucci deb yozib 10 marta tiling chiqarasan. Oho, yozayotganman, Gucci yozayotganman, keyin o'padi. Ha, ha. Kim kelsam bo'ladi-ku. Nozik shartni bering. Odil aka, birinchisi Bila, rahmat. Ha. Yurak. Devorga tikka turib bir bakal suv Rahmat, поддержка qildingiz, yutib berdingiz. Ikkinchi shartni ayting. Pullaringiz ko'p, boyvachcha yigit bo'lib bering. Hech qachon kasal bo'lmang. Top. Bo'ldi. Bitta buni sharti shunday. Bitta bak bitta narsaga yopishib olsak bo'ldi. Birinchisi ham bakal, ikkinchisi ham bakal, ha? Uchinchisi tursugingizni polni og'zingizga polni tiqasiz. Yarmini tishlab o'tirmaysiz. Polni og'zingiz mana shuni ishib tursin. Ot qo'tag'ida ishib tursin, ana голубка sidek. Shim berdi. Yapanga daxil. Odil akam o'zi hamma topgan puli kiyimga. Мужик. Tursukni tiqing polni. Bironta sog' joyi qolmasin. Ya qoladi, kattada tursa bu katta bo'lib ketadi. Yo'q. Hech narsa bo'lmay, og'zingiz ham katta, ichkarisi. Ye. Og'izga hamma narsa sig'adi. Ana shuncha narsani qizlar yeb yutib yuboryapti. Onasi sizga 8 kunida sizga juda tursik sig'maydimi? Ana shuncha narsani tiqib yuboryapti og'ziga, mana yeriga chopib kelib qizlar. Porno film ochib beraymi mana hozir men tiqqanini ko'rsataman 8 kinoda. Katta qo'toqni yuboryapti, tashog'i bilan qo'shib, sizni tursigingiz sig'maydimi? Ay, 500 ta odam mazza qilib cho'choqlaring o'ynab yotaveringlar, layk urmanglar. Layk urmanglar, patishka qilmanglar. Mana yerda bitta bechorani ayol kishi patishka qilib yotib, uyat ham katta gap, balla. Toza bir haligi yotib olib, haligi tekinga haligi, ana tekinga desa yotib olib ko'tni qashilab hexanglamay. Keyin 5 ga 1 uraveramiz, keyin omizga uramiz. Hozir mana o'yinni qilish kerak. Hozir omimizdan hozir ana xona ochadi hozir, kalyanxona. Qani, betingizni ko'rsating. Nima u? Nima? Odam o'zi. Tursunmi? Hozir olib ko'rsatasiz, tursigimi yo'qmi? Xuyet qilmang Odil aka. Shartingizni qilib bermayman. Men qarang, ey, tursigim buning uchun kichkina qilib oldim hozir. Yirtib, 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 yirtib qilib oldim. Ustidan like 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 like. Deb qo'yadi. Yutsa sikadi Odil lekin, yutsa sikadi. Yutsa Hamma sikadi. narsa og'izga siqqan, tursik ham sig'adi. Hech zihlanmang. Abror aka bo'ldi qiling, emchi pemchi qilmang. Sizga bermayman ba, Abror aka. Tursik yo'q deydi. Rahmat, dedichim. Rahmat Ser aka, keling. Olibsiz. 3x ichiga kirib bitta qo'parma qayish qilib kimdir o'zini menga ko'rsata oladimi shu bugun kun? Paydo bo'lasiz, bir yo'q bo'lasiz. Sizga ham tushun bo'lmaydi. Chokib, o'mchan qisib o'tiraylik. Hozir shart qildirib, hozir sikib o'ynaydi hozir. 500 ta odam bilan sharmanda bo'lamiz to'pimizda. Go balla. Go. Mashramni yutib bering. Mashramni Go balla. yutib bering, Ser aka. Uchinma tinch. Boraman, bir bering. 3x ham ko'tiga kirdi. Voy balla. Man dollar yuborishi shart emas, podarka tashlagan bolalarga hammasiga yechib beryapman. U menga dollar jo'natishi shart emas. Voy, hammasini hisob kitob qilyapman hozir. Akalar menga yutib beringlar. U men hammasini hisob kitob qilib yotdim. Akalar menga bitta yutib beringlar. 6 ta gul beringlar. Gul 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 gul. Beraka, bitta chiroyli podarka ko'rib bering. Rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Seraka. Hamma gul bersin, bittadan gul beringlar, o'lmasa Bitta rahmat. Gul 5x beringlar. qo'ysak bo'lardi. Bitta 5x qo'yib bering. Bitta 5x Gul qo'yib beringlar, bering. gul beringlar, hamma gul bersa yana 3 ta gul. Bitta 5x jijicha, bitta 5x qo'yib bering, jon salim. O'taylik, o'tdik. O'tdik, o'tishga o'tdik. Muhammad aka assalomu alaykum. 5x qo'yib bering. Ha, ana. Ket. Seraka, bitta yut bering shu raundda. 2 kez. 2 kez. 2 kez. 2 kez. Nahot hech kim yo'q ha, 2 kez. Nahot hech kim yo'q. Hech kim yo'q ha, hech kim yo'q 2 kizda. Balat. Voynamigaskay. Yutqizyapman-da aka. Anamiz nolish qilyotibdi sizga. Rahmat, pullaringiz ko'p, boyvachcha yigit bo'lib meni o'zim onanib ketdingiz sizdan. Voy, jon, jon asalim. Shu mana shu rasmdagi bolani qo'lidagi mikrofonni menga berasiz, men o'zim ashula aytaman bugun mikrofonda. Mikrofonni qo'tag'im. Men bugun mikrofonda ishlayman, men bugun ashula aytaman, mikrofon zo'r ushlayman men mikrofonlarni. Mikrofoningga qo'tag'im sani. Bolalar, yutib beringlar. Yo'q, so'kmaydi sikamaykanlar, so'kmaydi. O'zim подписка mdek bolalar ham против urdi, man hech nima demadim. Apa ham bo'lganim yo'q. Man mikrofonni so'kyapman, hech kim so'kyapman. Mikrofonni sizga deyapman. O'zi hech kim ismini aytganim yo'q-ku. Ha. Да, Odil мужик. Odilni qo'tog'i мужик. Мужик. Odilni skiylar. Полный. Odil мужик. Voy, kim urdi menga? Voy, toshoqchasini tirsillatib kim urdi menga bular? Voy. Shark. Dolyacham. Asalim, men yaxshi bor ekansiz, hozir yutqizib o'tirmasa bo'ldi. Angelcham, momoshcham, sharqacham. Zerbak aka, jon asal, muram, muram shumova, jonam. Nozi. Ha, Nozima chiroyli qiz bo'lib keldi ana. Shunaqa qilmasak bo'lmayapti, bozorimiz o'tmaydi. Bozor ham emas. Ana u men bu kiyimingni yirtib urgan, u kiyimni menga birov olib berganda, sikmang. Bu tursikda endi, body bu ham. Ham qisib tursin. Uyim isib ham ketdi-da. Yo, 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 yo. Uni ham mana bu tugmasi titrab ketdi-da. Mikrofonga qo'tag'im. Shart beringlar. Odil мужик. Odilni og'ziga qo'taq. Odil 3 ta sigaret yevor. 2 qoshiq зубной pasta aptekada savdo bo'lsin, oshqozon dorisi sotilishi kerak. Yuzingga katta, faqat kichkina qilma, amma rasmini chizib o'tir. Bitta raund, ispitanigacha emas, bitta raund yuzingga katta qilib chizgan. Manikiga 2 barobar qilib, katta qilib, iltimos, oddiy kichkina amma diski am chizib qo'yma. 4 ta chetiga jun qil, junga o'sgan amma qil. Nozi, omz ochib, omzga olib chizay. Meni omchammi? Buni tomchi somsaday qiling. Juni yo'q lekin. Jun, chunki men depilatsiya qilib yuraman, juni yo'q qilasizda, tomchi somsaday qilib tilchasini maydagina qilasiz. Ha, junga o'sganini qil, 4 ta chetiga junga qil, manikini junga o'sgan paytini qil. Gucci qarangda mana. Zerib degan mana o'zi so'kyapti, ko'rasizmi? Men so'kmayapman, o'zi so'kinish boshlayapti. Ko'ryapsizmi? Ko'rdingizmi? Men so'kyapman. Yo, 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 bu Odil o'qimang, so'kmanglar, so'kmang asalim, jon, jon asalim. Hazillashyapti bu odam. Hazillashyapti. Onalarni Sizni sikib qizdiryapti. Asabiylashtiryapti sizni. Azartga tiqyapti-da, O'zingiz azartga. taraf tomosha qilib o'tiring, so'kib Onalarni sikayda o'kshirman bir, onalarni sikay. Bu yerga Yo, Nozi shartsiz Odil bering. onadan qo'shmang, Odil qo'ying. Nozi shartsiz bering. Odil aka, mana shu yerga ikkita tuxumi bo'lsin, mana shuni tushsin, qo'toqni chizing. Mana shu uchi burningizga kelsin qo'toqni, ko'zchasini ham chizing. Voy, baliqni lapchasiday qilib. So'kdim. Men qo'toq tomosha qilganman Voy yaqinda. Xudoyim. Ey. Ikkinchi shartni bering. Men asab chidamaydi, qarang. Ikkinchi shart Gucci yozing. Gossizga boraman. Gucci shu odam mani gossiga chiqsin, bitta gaplashaylik shu odam bilan. Mani so'kdi. Nimaga? Qarang, mani so'kdi deyapti. Bu 3 kundan beri menga yopishganda. Hozir mani so'kdi deyapti. O'shandan oldin Odilni og'ziga man qo'tag'im deyapti. Buni onasini og'ziga qo'tag'im man buni. Buni onasini og'ziga qo'tag'im buni. Ey onangni og'ziga sikesani. Nimaga shunaqa Man so'kkanim gaplar yo'q edi. Ko'ryapsizmi mana mana oilamni qo'shyapti endi. Ko'rdingizmi? Mana endi mani oilam qo'shyapti. Unaqa qilmang, iltimos, unaqa qilmang. Ko'rdingizmi? Mana uy mani oilam qo'shyapti. Man aralashmayman Ha, oilasini. xotiningni og'ziga sikay, qizingni og'ziga sikay. Oilangda nechta ayol bo'lsa og'ziga sikay. Ya ona joningni sikay. Ha, onalaringni og'zlariga sikay.